Bir-biridan keskin, bir-biridan murosasiz janglar davom etadi. Hozir harorat yuqori darajaga keladi. 5-hakam Quvvatboy Qurbonov Qirg'iziston Respublikasi. Ringning qizil burchagiga Farg'ona viloyati vakili Mirazizbek Mirxalilov taklif qilinadi. Leonid Xanis, Latviyadan referi. Ekraningizda Mirazizbek Mirzaxalilov. Jahon chempioni, Osiyo chempioni, Osiyo o'yinlari g'olibi. Farg'ona viloyatidan, Farg'ona vodiysidan. Menimcha ushbu bokschini ortiqcha tanishtirib o'tishning hojati yo'q. Mirazizbek Mirzaxalilov 57 kilogramgacha bo'lgan vazn toifasida. Va ringning to'rt burchagiga Toshkent viloyati vakili Xudoynazar Fayzov taklif qilinadi. Uning raqibi Xudoynazar Fayzov Toshkent viloyatidan. Xudoynazar Fayzov. Biz uni o'sha Uzbek Tigers'da janglardan eslaymiz, Toshkent viloyatidan. Biroz tanaffusdan so'ng yana ringga qaytyapti ushbu bokschi va qaytganda ham ishoning do'stlar, har bir jangida, har bir bahsida o'ziga xosligi bilan ajralib turgan holda qaytgan ushbu Karim Qo'qop ustasi va uning qarshi nomdor raqib. Bu jangni birgalikda kuzatamiz. Biror narsa deyish qiyin. Mirazbek Mirzaxalilovning darajasi, uning sovrinlarini inobatga olgan holda ham bu jangning natijasi haqida biror narsa deyish qiyin. Ya'ni kimdir favorit deyishga ochig'i til bormaydi. Chunki do'stlar, Nazar Fayzovni biz saralash bosqichida ko'rdik. Endi Mirzaxalilov, bu endi Mirzaxalilov bu. Boshqa tarafish yo'q. Farroh Qilichov. Dam olishga ulgurasan deb aytib o'tyapti. Hozir jang qilish kerak. Biroz ustunlik bo'yi borasida bor. Xudoynazar Fayzovda Mirazbek Mirzaxalilov ulkan tajriba, mahorat, barchasi bitta qozonda qaynagan. Fayzov iqtidor, o'shanda iqtidor edi. Biroz ko'rinmay qoldi va mana qaytish. Saralash bosqichida ajoyib tarzda qaytish amalga oshirdi. Ko'ramiz. Kirib borishga harakat qilyapti Fayzov. Kirgazmayapti, mana uni o'ng qo'lda kutib olishga harakat qilib ko'rdi. Mirzaxalilov ham unaqay. Kirik zarbasi Mirzaxalilovdan yaqin masofaga kirib borganidan so'ng. Jab. Yana bir jab. Kirib borishga harakat qilyapti. O'zi kerak masofaga o'tib olgandan so'ng u hujumni boshlaydi. Razbekni yaxshi bilamiz. Yaqinlashtirmayapti, tinimsiz. Jab zarbalari, ikkilik zarbasi, himoyadan ham o'tadigan zarbalar bu. Darhol masofani uzoqlashtiryapti. Jablar almashinuvi har ikkalasi tomonidan. Yana jablar. Oh, chiqish jarayonida ikkita zarba yondiravlama. Mirazbek Mirzaxalilovdan jab.
jab. Yana bir jab. Joy turgan qo'lda bir ko'ta juda xavfli, Mirza Xalilovni. Oh, chap qo'l ilib olyapti. Mirza Xalilov va hozir shturmga o'tyapti. Shturmga o'tyapti. Fayzov javob qaytarishga harakat qilib ko'rdi, himoyasini yorib o'tgan qo'lda aperko zarbasini yo'llashga urindi. Jab. 50 soniya vaqt bor. Aperko zarbasi. Yaxshi kombinatsiya Fayzov, ortidan jab. Jigar qismiga, bosh qismiga zarba. Fayzov bilar ekan. Xon qo'l zarba ikkinchisi. Karaxt holatda. Fayzov yana bir aperkot aniq mo'ljalga boryapti. 10 soniya vaqt qolgan. Mirzaxalilov holatini ko'rib turibdi raqibini. Kuchli kuchli zarba qabul qilib oldi Fayzov. Va raund yakuniga yetmoqda. To'rt-bir Mirzaxalilov foydasiga birinchi raund. İkinci round. Jab. Aperkot Fayzovdan o'tmadi. Himoya, himoya aksariyat zarbalar, mana bunday jab. Mirza Xalilov yana bir jab. Jigar qismiga zarba. Qo'llar ko'p zarbalar himoyaga yo'llanmoqda, ko'p zarbalar. Yaxshi kombinatsiya Fayzovdan. Chiqishda chap qo'l. Yorda oxiri mana shu zarbasini yo'lladi. Fayzov darhol javob qaytardi. Hozir jigar qismiga ham ana kuchli zarba yo'llashgan faqat bo'lmoqda. Pinnagi buzilmayapti Mirza Xalilovni. Pinnagi. Birinchi raunddan ko'ra jiddiyroq e'tibor qaratishni boshladi Fayzov himoyaga. Raundning yarmi ortda qoldi. Jigar qismiga zarba, o'ng qo'l bosh qismiga ortidan. Yaxshi kombinatsiya Fayzovdan. 3ta zarbadan iborat bo'lgan. Lekin himoyaga tegyapti bu zarbalar ham. Eli 7 kilogramgacha bo'lgan vazn toifasida O'zbekiston chempionligi uchun kechayotgan bahs. Oh, jigar qismiga zarba. Qo'llarni pastga tushirishga majbur qildi. Cross o'tmadi. Qarshi hujumda Mirza Xalilov yetib olishga harakat qilmoqda, ammo Fayzovda ham himoya chuqur. Mana Shapirkot o'ziga qolsa, lekin Fayzov javob qaytardi. O'ng qo'l yon tarafga zarbasi bilan. Yaxshi kombinatsiya.
yakın masofada birbirge zarbalar yo'llashyapti. Kim kimni himoyasini yorib o'tib hujum amalga oshiradigan dek. Aperkot chap qo'l. Pastdan, o'ng qo'l pastdan. Kuchli jihat Amirza Xalilovni qarang, hujum amalga oshirdi va zarba yo'nalishidan qochishga muvaffaq bo'ldi. Boshni egib yubordi Amirza Xalilov. Mirazbek o'ng qo'l yon taraflama zarba. Fayzov raund yakuniga yetmoqda. Bu orada takroriy lavhalarni ko'rdingiz. Raund 3. 3-chi raund. Xalikistan jab. Mirza Xalilov ilgarilab ketyapti. Mana bu yerda yaxshi bir ko'tarbasi bilan Fayz kutib oldi. Qorin qismiga o'tdi menimcha zarba. Yiqiladi hozir. Yiqilmaydi Fayzov ham anolardan emas, ammo qorin qismiga ikkita yaxshigina zarba qabul qilib oldi. Yana bittasi ketdi. Yana bittasi ketdi mana shu qorin qismiga. Qo'l pastga tushgan Fayzovda. Og'riqni his qilyapti. Nafasini rostlab oldi. Aperkot zarbasi jab. Kutyapti, kutyapti. Mirazbek Fayzov negadir bundan avvalgi bosqichlardagi jangini ko'rsatmayapti. Ya'ni Miraz Mirzaqalilov bilan bir xil uslubda jang olib borishga harakat qilyapti. Kecha yarim final undan avvalgi janglarda ring bo'ylab keskin harakat qilgan holda jangda ishtirok etayotgan. Bugun yaqin masofada Miraz uchun qulay masofada jang olib boryapti. Mana shunisiga biroz hayronman. Aperkot zarbasi. Cross, chap qo'l cross sezgan Demirza Xalilov mana shu zarbalarga chap berdi va muxlislar uchun biroz ishlayapti muxlislar uchun. Taqlangan emas bunday harakat. O'ng qo'l yon taraflama zarba. Fayzov o'zining javobi, u ham kombinatsiya amalga oshirishga muvaffaq bo'lyapti. Oh, qanday zarba! Xudoy nazar Fayzovdan yetib oldi hozir raqibiga. Ammo 3-4 qadam orqaga tashlab Mirazbek Mirzaxalilov hammasi joyida ekanligini ko'rsatyapti, lekin yaxshi kombinatsiya amalga oshirdi. Xudoy nazar Fayzov. Oh, qanday cross hozir Fayzov ijrosida. Mana uning hududi. Ikkinchi raqam bo'lib ishlasa, aperkot zarbasi. 3-chi raundga kelib faollikni ancha oshirishga muvaffaq bo'lmoqda. Boshni yorqisiga zarba yo'llash mumkin emasligini qayd etmoqda. Keling, hakam, referi biroz aralashmay, ular hisob-kitob qilishyapti hozir. Ringda chap qo'l yotirib zarba kombinatsiya. Mirza Xalilovdan zarba qabul qilib olyapti Fayzov. Hujumga o'tishiga o'tish jarayonida oldinga qarab bormayapti. Tursak biroz xavfli. Mirzazbek Mirza Xalilov to'xta ishorasi berildi. Jang ko'raylik o'rtoq referi, jang ko'raylik mana shu vaziyatda. Har bir soniya qizg'anish kerak bo'lgan bahsda referi biroz o'g'irladi. Ajoyib jang, ajoyib bahs. Keskin kurash, ikkalasiga ham minnatdorchilik bildirib qolamiz. Did the chain, what a watch, ready playing.
Ladies and gentlemen, the winner of bout number 222 by a unanimous decision is boxer out of the red corner. Mirazbek Mirzahalilov. Yana bir bor O'zbekiston chempioni. Farg'ona viloyati vakili. Ajoyib bokschi.